Assalomu alaykum, obunachilarim, yaxshimisizlar? Bizlarga 22 avgust kungacha yaxshi, iste'dodli bir yosh qiz kerak. Vaynimiz bor, juda katta vaynimiz Zadogon ustalar bilan. Agar kimda kim agar o'ynayman, mayli, roziman desa, menga aloqaga chiqsin. O'zimiz keyin yana aloqaga chiqamiz qiz bilan. Faqat to'g'ri ma'noda, noto'g'ri ma'noda emas, faqat to'g'ri ma'noda. O'zi juda katta vaynimiz bor. Xudo xohlasa, buyog'i zo'r bo'lib ketadi, nasib etsa, Xudo xohlasa. Kimga kim agar kimga yoqsa, iltimos, aloqaga chiqingizlar. Obunachilarim, bu videoni agar qiziqqanlarga tarqatib qo'yingizlar. Ha, obuna bosish esdan chiqmas, obuna bosmaganlar, iltimos, obuna bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, nasib etsa, buyog'i nasib etsa zo'r bo'lib ketadi, Xudo xohlasa, nasib etsa. Men ham endi manaqa zodagon ustalarga qo'shib endi men ham mana vayn chiqaman, Xudo xohlasa. Nasib, buyog'i yaxshi bo'lib ketadi, Xudo xohlasa. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Hammalaringizni yaxshi ko'raman.